odatda men kuzatuvlarim shuni ko'rdimki, ayrim konsultantlar buni qilinglar, shuna qilinglar deb maslahat berayotgan joylarni ko'rdim. Men bunga qana qarayman? Biron joyda ishlab turgan ishchini o'zini korxonasiga jalb qilish xuddi bir birovning xotinini o'zini xotini qilib olishga o'xshaydi. Agar uni o'zi xohlab, boshqa joyini qidirib, sizning korxonangizga kelib ishlayman degan taqdirda u boshqa narsa. Unaqa odamlarni osib bo'ladi.